Ayo qizlar, namuncha sho'x, qaqajon bo'lmasalaring. Buxoroyi sharifdan Toshkentda azim qaydasan deb, baxtini izlab yo'lga tushgan o'sha jikkakkina, qoramag'iz, tarasi issiq qizaloq ham o'shanda xuddi sizning yoshingizda edi.
Bo'lganlar aytadilarki, Jumhuriyat radiosi qoshidagi cholg'u ansamblining sozandasi, taniqli bastakor Faxriddin Sodiqov qizchaning xonishida o'z qo'shiqlarini eshitib, qo'shni xonada musiqa tahririyatida o'tirgan shoir Anvar Isroilovning huzuriga boshlab kirgan ekanlar. Shu qizchaga zudlik bilan bir yaxshi qo'shiq yozib berishimiz kerak. Tariqa ko'p o'tmay Vafo qo'shig'i dunyoga keldi. Qarangki, bu tarona shoirning ham, xonandaning ham birinchi qo'shiqlari bo'ldi. Bizlarni 1963-yilda Kutsovet a'zolari qilib turib chaqirganda sahnada radio komitetni zolida Bir jajigina, shiringina qizchamiz chiqib turib, ashula aytmoqqa boshladi. Shunday qarasam, har xil ashulalarni aytdi, oxirida ustozim Faxriddin Sodiqovni bir go'zal degan ashulasini aytganda meni mahliyo qildi. O'rnimdan turib, borib turib, o'pib muhabbat oyini shunday Qarimga bostimki, mana, bizlardan keyin, bizlarni ashulalarimizni xalqqa yana tarqatadigan shogirdlar chiqdi. Men xursandman, deb o'zimizni rahbarimizga borib aytdim. Yunus akam, qizim, shu kundan boshlab siz bizni maqom ansamblini solistkasisiz. Bizga ham juda yoqdingiz. Mana opalaringiz sizga bosh bo'lib birga o'rgatib, yonlarida olib yuradilar dedilar. Muhabbat oy shu bilan yonimizda maqom ashulalaridan dugohni birlikda plastinkaga ham radioga zapiska yozdirdi. O'sha yozdirgan davrida Faxriddin akam ozgina fursat shu 10 kunmi, 1 oyni ichida ikkita ashula urgatdi. Biri yorginamdan uya olaman, ikkinchisi men baxtiyorman degan. Bu ikkita ashulani radioda juda chiroyli aytgandan keyin u davrlarda yozib olib turib televizorda chiqilmasdi. Qizimizni o'zini televizorda bizlarni konsertimiz bilan birlikda ilk bor chiqqan xalqqa taratgan ashullasi shu Faxriddin akamni ashullalari bo'ldi. Bu ashullalarni aytgandan keyin biz bilan ko'chada yursa ana kecha chiqqan televizorda ko'rgan Muhabbatxon hali yorginamni uya olaman deb aytgan deb turib xalqim ko'rsatmakka boshladi. Shundan keyin tarqalib mana Muhabbatoy O'zbekiston xalq artisti bo'ldi. Hozir o'zini shogirdlari bor. Men o'ylaymanki, bu oliy unvonni eng haqiqatini bilib berilgani va shunga arzigulik ekanligini chin qalbimdan tabriklab, o'zimiz shogirdimdan men faxrlanaman.